qiladigan tadbirkorligi bo'lsin, boshqa ishi bo'lsin, o'sha ishi parokandalikka o'z keladi. Hattoki farishtalar qanotini yozar ekan. Hadisda aytiladiki, hattoki dengizni ostidagi baliqlar ham kishini haqqiga istig'for aytadi deyiladi. Assalomu alaykum aziz o'qituvchilar, o'quvchilar, ota-onalar. Xabaringlar bor, o'sha o'quv markazimizda tarbiya darslarini yo'lga qo'yganmiz. Bugun ananadan biroz o'zgartirilgan holatda Chilonzor tumani Do'mrobod masjidi noib imomlari Said Bakir Qorakamni taklif qilganmiz tarbiya darslariga. Bugun inshaalloh hammamiz uchun kerakli bo'lgan ilmni fazilatlari, odob, ilm olayotgan talabalarni qilish kerak bo'lgan amallari haqida siz bilan bizga inshaalloh ma'naviy oziq qilib beradilar. Shariatimizda ko'rsatilgan, dinimizda lozim bo'lgan ilmga doir odoblarni, axloqlarni inshaalloh siz bilan bizga yetkazadilar. Qorakamar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Alloh taologa hamd sanolarimiz bo'lsin. Rasulimiz, Sayyidimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge salavatlarımız bulsun, durudlarımız bulsun. Allah Ta'ala şubu faziletli mübarek günlerde bu caylarda talim alayotgan bana oğul kız farzandlarımız ve bu talimge şarait yaratıp bergen ustozlarımız ve bu talimge o'zlarini moddiy va ma'naviy hizmetlerini qilayotgan ota-onalardan Allah razı bulsun, topkanlariga Allah barakat bersin. Bu joyda ilm o'qiyotgan farzandlarimizni kelajakda dinimizga, bu millatga, vatanga xizmat qilishlarini Parvardigor o'zi nasib etsin. Endi ilm haqida kundalik holatda hammalarimiz ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki ustozlarimiz orqali, Otabek aka ustozimiz orqali ham eshitib boryapmiz. Endi qo'ldan kelgancha biz ozgina bir suhbat qiladigan bo'ldik. Islom tarixiga bir nazar soladigan bo'lsak, tarixni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning ilk payg'ambarlik davrini eslaydigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga yoshlari 40 yoshga to'lgan paytlarda u zot sallallohu alayhi vasallam ana shu davrda jahiliyat davri edi. Makkada jahiliyat davri edi. Odamlar shunchalik jahillikka borgan ediki, o'zlarini pushtikamardan dunyoga kelgan farzandlarni, qiz farzandlarni tiriklayin ko'mish darajasigacha yetgan edi. Payg'ambarimiz alayhissalom odamlardan uzoqroq bo'lib yolg'izlikni ixtiyor qilib qoldilar. Ko'proq o'zlar yolg'iz bo'lishni ixtiyor qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalom o'sha Hiro g'ori deb ataladi. Ana shu Hiro g'origa borib, o'zlari yolg'iz o'sha joyda yurishlikni, turishlikni ixtiyor qildilar. Va Qur'oni Karimda payg'ambarimiz alayhissalomga birinchi nozil qilingan oyat qaysi oyat? Iqro surasi Alaq surasining avvalgi 5 oyat. Mana shu oyatdan ham bir xulosa chiqarsak bo'ladiki, yer yuziga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga payg'ambarlik nubuvvatini birinchi payg'ambarlik vahiysiga olib kelingan vahiyni Alloh taolo birinchi bo'lib o'qi degan kalimani olib keldi. Ya'ni bundan ko'rinib turibdiki, bugun har bir soha vakili, o'xa o'qituvchi bo'lsin, xo tadbirkor bo'lsin, ha tabib bo'lsin, ha boshqa bo'lsin, kim bo'lishdan qat'iy nazar ilm o'qishlik kerak. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda bandalariga o'qi deb buyurdi. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham o'qishlikni siz bilan bizga buyurdilarki, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin dedilar. Ilmni talab qilishlik muslimga ham, muslimaga ham farz deyildi. Bugun bir farzandimiz, biz qizimiz yoki o'g'limiz yoki bir oila rahbari bo'lgan erkak kishiga ayol aytsa-ki, dadasi men ilm o'rganmoqchiman desa, ana shu oilaning rahbari bo'lgan erkak kishi ayoliga ilm olishi uchun sharoit yaratib berishligi vojib bo'ladi zimmasida. Ilm o'qishligi kerak bo'ladi. Bugun dedi, ilmini oxiriga yetkazmagan odam, ilmini chala yetkizsa, ana shu ilmi orqasidan qiladigan tadbirkorligi bo'lsin, boshqa ishi bo'lsin, o'sha ishi parokandalikka ruj keladi. Agar bir odam tijorat ilmini bilmasa, uni tijorati kasodga uchraydi. Shu jumladan oila ilmini bilmagan odamlarda oilasi ham bugun kelishmovchiliklar bo'lyapti.
er xotinni o'rtasida kelishmovchiliklar bo'lyapti. Bugun farzandlariga odob va yoki axloq ilmini bilmagan ota-ona farzandlariga odob axloq berishida qiynalib qolishadi. Endi bu joyda hozir asosan ilm olishi uchun o'g'il qizlarimiz jam bo'lib turishibdi. Ularda zimmalardagi birinchi vazifa shuki, payg'ambarimiz alayhis solom aytganlar. İlimni o'rganayotgan, ta'lim olayotgan talabaga hattoki farishtalar qanotini yozar ekan. Farishtalar mana shu ilm maskanini oldiga kelayotgan paytimizda uyimizdan vaqtimizni ajratib ilmga deb kelyapmizmi? Ana shu ilmga deb kelayotgan paytimizda Alloh taoloning maloikalari qanotlarini yozib turar ekanki, mana shu ilm o'qiyotgan odam meni qanotimni bossindir ekan. Yer yuzidagi jamiki mahluqotu mavjudot dedi ilm o'qiyotgan odamning haqqiga istig'for aytadi. Alloh taolo buni gunohini kechirsin deb aytar ekan. Hadisda aytiladiki, hattoki dengizni ostidagi baliqlar ham o'sha ilm olayotgan kishining haqqiga istig'for aytadi deyiladi. Endi ilm olayotgan kishida talab qilingan bir ikkita narsa bor. Mana hozir ilmga kelayotgan o'g'limiz yoki qizimizning zimmasidagi vazifalar bor. Birinchi vazifa nimadan iborat? Birinchi vazifa biz niyatimizni xolis qilishimiz kerak. Niyatimiz xolis bo'lishi kerak. Xolis Alloh taolaning roziligini ko'zlashligimiz kerak. Ilm yuqishligida. Ikkinchi talab qilingan narsa uydagi otani, onani farzandiga shirin nasihati deyildi. Ilm olishda albatta qiyinchilik bo'ladi. Ana shu qiyinchilikka uchragan paytda, boshida ilm yuqmayotgan paytda ona yoki ota farzandiga nasihatgo'y bo'lish kerak. O'g'lim yoki qizim, azgina sabrli bo'ling. Bu ilmni olsangiz yaxshi bo'lasiz. Dunyoda ham, oxiratda ham saodatli bo'lasiz degan nasihatlarni berib borishligi. Onaning shirin taomlari. Farzand ko'ni tushgan paytda biron bir taomni ikkilanmasdan yoki og'rinmasdan o'sha farzandiga tayyorlab berishligida. Talab qilingan narsalar. Farzandni o'zini ishtiyoqi bo'lishligi ilmga. Talab qilingan narsalar. Ustozni muhabbati tushishligi kerak. Ustozga muhabbatli bo'lishligi kerak ekan. Yaqinda YouTube tarmoqlariga bir video rolik chiqib ketdi. Yaqinda ustozimiz Shayx Alijon Qorakamiz Iskandariyaga bordilar. Misrga bordilar. O'sha Misrga borayotgan paytlarda avtoulovda bir avtomobillarga o'sha benzin quyadigan bir shahobchaga kirdilar-da. O'sha joyda benzin quyadigan pistoletni ushlab xizmat qilib turadigan bir bolani qori ekan, Qur'onni yodlagan, oilali bo'lgan bir yigitni suhbat jarayoni chiqib ketdi. Ko'rgan bo'lsa kerak, ana shu joyda haligi benzin quyadigan bola, xizmat qiladigan bolaga Alijon Qoraka so'radilarki, mana meni mashinaning ichida ham shu ilm olish uchun ketayotgan bolalar bor. Bularga bir nima nasihating bor dedi. Menga juda ta'sir qilgan joyi shu bo'ldiki, haligi yigit shunday so'zni aytayaptiki, ilm olayotgan paytingizda deyapti. Ustozingiz bilan bitta vaqtga kelishdingizmi deyapti. Ana shu vaqtdan kechiktirmasdan ustozingizni oldiga boring deyapti. Har qanaqangi ishimiz bo'lsa tashab turib, o'sha darsga boraylik deyapti. Oilaniki yigit ekan. Hattoki deyapti, men uyda bolam kasal bo'lib qoldi, ayolim bilan birga doktorga borishimiz kerak edi. Ana shu bolamni doktorga olib borishgina ayolimga tayinladim. Ayolim, siz bu farzandimizni tabibni oldiga olib boring, men ustozim bilan kelishganman. Men hozir darsga borishim kerak deb, hech ham darsni tark qilmasdan ustozni oldiga bordim deyapti. Yana bitta nasihatim shuki deyaptilar. Ustoz dars beruvchi odam mumkin bu joyda dars olayotganlar Otabek akamizdan yoshlari kattaroqdirlar. Balkim shunaqa shogirdlari bordir. Lekin yoshi kichik mendan deb hech ham xayolingizga kelmasin. Ustozingiz sizdan har qancha yoshi kichik bo'lsa-da, lekin sizga ustoz. Uni hurmatini qiling va ustozingizga aytganini qiling. Chunki sizni ustozingiz shu darajaga yetguncha u kishi ustozlarni aytganlarini qilib, darslarni o'qib shu darajaga yetishgan degan mazmundagi so'zni aytdilar dedi. Shuning uchun dars olish uchun kelayotgan ukalarimizdan, singillarimizdan, tengqur birodarlarimizdan so'raydigan narsamiz shuki, eng birinchi o'rinda mana Ta'limul Muta'allim degan kitob bor-a, Otabek aka.
Bu biz madrasaga borishimizdan oldin donalarimizni qo'liga borib ilk bor xuddi mana shu 10-11 yosh paytimizda masjidga borib dars olib yurgan vaqtimizda 89-yillari domlalarimiz tomonidan o'qitilgan kitob edi. Ta'limul mutaallim. Ya'ni ilm oluvchi va ilm beruvchining o'rtasidagi bo'ladigan odob axloq to'g'risida. Ustoz va shogird o'rtasida bo'ladigan narsa. Bitta chiroyli bir o'xshatish keltirilgan. Al adabu shajar val ilmu samar. Illam yakun shajar min ayna yakun as-samar dedi. Ahli odob bo'lgan birodarlarimiz, ustozlarimiz aytadilarki, odobni bir daraxtga o'xshatishgan. İlim dedi, o'sha daraxtning mevasi dedilar. Endi savol deyaptilar. Daraxt bo'lmasa meva qattan bo'ladi deyapti. İlim olishida birinchi talab qilingan narsa talabi ilmlarga talab qilingan narsa odob va axloq. Odob bo'lmasa o'qigan ilmlarimiz ham yuqmaydi. Eng birinchi har qanaqa ilm bo'lishdan qat'i nazar. Biz xo arab tilini o'rganaylik, xo boshqa ajnabiy tillarni o'rganaylik, boshqa fanlarni o'rganaylik. Birinchi o'rinda talab qilingan narsa odob va axloq bo'ladi. Shuning uchun Qur'oni Karimda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xulqlarini Alloh taolo maqtab, ey Muhammad alayhissalom, albatta siz buyuk xulq uzrasiz deb Alloh Qur'onda maqtab qo'ygan. Va innaka la ala xulqin azim degan. Siz buyuk xulq uzrasiz deyilgan. Shuning uchun mana shu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sunnatlari odob axloq payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni xulqlaridan o'zimizga bir namuna olishlik albatta bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sunnatlari. Alloh taolo bu joyda ilm olayotgan, ilm o'qiyotgan, unga sharoit qilib bergan va bunga moddiy va ma'naviy xizmat qilayotgan ota-onalarimizni Alloh mulklariga barakot bersin. Bizi haqqimizda qilayotgan duolarni Alloh taolo o'zi ijobat aylasin. Salomat bo'linglar. Rahmat sizga. Alloh razı olsun. Vaqtingiz ayrimizdan kelganingiz uchun. Rahmat. Xohlasa yana mana shunaqa tarbiya darslarimizda shirin, yaxshi, foydali, ibratli suhbatlaringizni kutib qolamiz. Rahmat. Biz ham endi hali nima deydi? Bizi ham farzandlarimiz bor-da. Lekin baribir oilada biz otamiz yoki onamiz, farzandlarimiz ilm olishida bizga erkalik qilishadi. Shuning uchun biz ham qizlarimizni, o'g'illarimizni mana shunaqa nimaga berganmiz. Ya'ni boshqa ustozdan dars olsinlar, ya'ni ustozni o'sha dars jarayonidagi o'zini maqomini bilsin degan bir ma'noda shunmaga berganmiz o'zimiz ham. O'sha umrlarni jazo qilsin. Talabalar haqiga bir duo qilamiz. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi zidni ilman nafi'an amalan soliman. Ya Robbi parvardigora. Bu joyda ilm olayotgan, ilm o'qiyotgan shogirdlarimizga, ustozlarimizga, Alloh taolo umrjonlarga barakotlar bersin. Ilm olayotgan birodarlarimizga ilmlariga ziyodalik ato etsin. Qulfudillarni otsin. Ota-onalarga parvardigora topayotgan mol-mulklarga barakotlar bersin. Bu joylarda ilmlarga sharoit yaratib bergan birodarlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana Otabek ustozimiz ham Alloh taolo umrlariga, jonlariga barakotlar berib, uzoq yillar davomida bu joylarda hammalarimizni farzandlarimizga ilm tarqatishlarini Alloh taolo o'zi nasib aylasin. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Akram va Gulchehraman. Meni farzandim Bozor va Soliha shu o'quv markazida o'qiydi. Bu o'quv markazida tarbiya ma'ruzalar qo'yilibdi, domlalarimiz suhbatlari qo'yilibdi. Bundan juda ham xursand bo'ldik. Bergan nasihatlariga amal qilishga harakat qilamiz. Targetda yana shunaqa tarbiya soat darslarini kutib qolamiz.